Anamız sürgülamız Kapatalmayı kıynalamız Yaz kız tanışas mı? Başarıyla kara it İtiğine kara başarı Yaş kız tanışas mı? Başo O zaman başo ol çünkü mi? Ne zaman Hoppa Hop Stop Yaş kız Tanışıyla Tanışam Paşol Paşol bunu karşılaştırdı Telefon numarası ver Alis mi? Telefon numarımı verme Oo Gapır Gapır Yok ben yoga bilmiyorum anıma dişi Bilesen gapır Yoga bilmiyorum anıma dişi çünkü otma yalnız yoga Siz o bunu atadın Ha Ben de turmuş ki çıkas mı? O Çıkamam А горький вкус твоей любви меня убил теперь без Самсан, карка, телефонды карлыга. Битте мишке ярамыйсан, түнеймі? Бича. Окей, окей, окей. Бол, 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 окей. Битте мишке окасты бойлады. Окей, узыр. Окей, бол. Бол, окей, ұрыш мені дұр. Ұрыш мені дұр. Ұзыр. Мен нұрды, окей? Түнеймі мен дұр. Бол, ұрыш мені дұр. Окей? Бол, Ой, блядь, бол, бол, окей. Окей, Я буду ебать, ты любить, как ты Буду добивать, будь то быть гамбе Окей, мать, келдом Дегляр, якши мы Охо, узгачи Рано? Сана маны кутуваганы чықтыйм мы? Demek üçün kütüksen de Rano Ake ya sizge üçün de bir ergen yaparım Doktor bilerdin ki biz bu buna sevişerdik Esinden kine tiyatrolarına borardık Lekin kino kurmazdık Esinden 47. patiyizde birbirini izlemiş Ake Bir nefsel hakkı canımız Düşündür yani Stop Ben düşündüm Demek Ben üçün yok bu kanında sen bana yakış koyan kızın bir ulan oyan sen Hey düşündüm Sen de kokkan yok bana Ay ay olam olam şeytaki hayber Şeyde kapını ahır geçe işit Dede kerekmez ben ki buna kokça Yok Gapır gapır Bu benim hatunum ben Kimi hatunum de Benim hatunum Hey dede Mumun eki Ona sıcı durun Hey nimi dost nimi Şahsi biznesimizni rivojlantirish uchun birinchi qoidaga rioya qilishimiz kerak. Ya'ni tavakkalchi bo'lish kerak. Voy bilad. Bilamiz bu narsa yengilroq narsalarni olib kelishga. Ikkinchi qoida esa bu shaxsiy oborotimizda pul bo'lishi kerak. Ey, bilad. Bu oborot qurishni ham bilamiz, yengilroq narsalarni o'rgata olmasanga. Xo'p. Biznesimiz rivojlanib ketgandan keyin farras qilgan rivojlanmay qoldir biznesing. Nima qilasan? Rivojlanib ketsa kerak. Farras qilgan rivojlanmay qoldi olmasanga. Maqsad o'shani bilish uchun 100 dollar pul to'lay. Men qani men mash pulingizni olingda. Chiqib ketdim, iltimos xalaqmi? Yana kim aqlli? 5 minutes later. Bilasizmi, iqtisodiyotda tadbirkorlik o'rni? Har bir jihatda Bo'g'irsoq bilaman. Bratan, здесь не понимаю, понимаешь? Bir turizchi o'rganishim kerak. Adam shu bo'lak irgitayasan deb o'tdilar. Qo'zuqcha shunga chiqib ketaman. Bir narsa qilmasangiz bo'lmaydi. Sen uchrashuvga chiqqan. Men uzoqdan kuzatib turaman-da. Vaziyatga qarab kim u bola bilan o'zim gaplashib qo'yman. Tushundingmi? Onam aytgan qizsizmisiz? Men odam aytgan yigitni tushunasiz. U to'zi. Mushugingiz chiroyli ekan. Rahmat. Biz ham mushuk boqardik oldinlari. Juda chiroyli hayvon. O'zim haqimda kimidir kutyapsizmi? Yo'q, yo'q, hech kim kutmayapman. O'zim haqimda gapirsam, men biznesmenman. 3-4 ta do'konlarim bor. Ishchilarimni tekshiraman, ularga oylik chiqaraman. Kimdir kelish kerakmi? Yo'q, yo'q, menimcha endi u kelmaydi, kela olmaydi. Keyin Dubayga ko'p qatnayman. To'ydan keyin sizni ham Dubayga olib ketasiz. Shu alohida gap bo'lsa bo'ladi. Qani, qani, bora qol. Shunaqa bo'lmishlar ko'payib ketdi. Nima chaqdi? Ey, shim bo'lmasin. Танцы были? Что, простите, я не понимаю. O'z bechi tushunmas ekan. Tillapasang yur o'zim sani tanishtirib qo'yaman. Stresske. Здравствуйте. Вот он мой сын, я его отец. Молодец. Как он? Вот. Извините, не понял.
Но в моем вкусе больше такие, как вы. Не-не-не, мне не надо, вот он. Нет, он мне не нравится. Но вы больше. А тогда идемте прогуляем. А как же ваш сын? Да чему он даже не русский, не разговаривает. Идемте. I got it from my dad. Снявали. Пока не нету, что ж не были. Xullas oyim sizdan kelgan sovchiligi xo'p dedilar. Endi biz bitta oila bo'lib yashaymiz-da. Hali baxtli bo'lamiz. Yaxshi. Nimasiz, nasibingiz yo'q? Yo'q, e'tibor bermang. Prosta ana o'zimni problemalarim bilan, problemam bilan xayolim ketib qoldi. Bundan buyog'iga problemam emas. Problemalarimiz deb gapiring. Muammoim emas, muammolarimiz deb gapiring. Har bitta so'zingizga mis qo'shimchasini qo'shib gapiring. Biz endi bitta oilamiz. Nima muammo? Hal qilamiz. Bunda bilsam xullas o'ynashimiz ikki qat bo'lib qopti. O'ynashimiz? Ya bunu battle bit katta. Is you are the reason why I'm still. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kim ma'lum? Bu qiz kim? Menga tez tushuntirib bering, bu qiz kim? Hozir tushuntiray, bo'lmas tadir chiqardi shuni. Kim bu qiz? Tushuntiring. Men qaradilar, kel urushmaylik iltimos. Hali bilasam nima, uyga borgandan keyin unga seni kimligini tushuntirib berishim kerak. Bitin tushunlaring. Nima? Ya bunu battle bit katta. Qalbimni yaraladim. Assalomu alaykum, mamunaki. Va alaykum assalom, dilaram. Ne unaqa xursand bo'lib kelsan? Kecha 1-aprel edi-ku, o'rtog'im sanmoz bor-ku. O'shanda shunaqa hazillashdim. Kontraktimni pulini oldim-da, bekitib qo'ydim. Keyin u shunaqa qidirvotdi, endi unga qarayman, kulgim kelaveradi-da. Keyin nima bo'ldi? Keyin men kontraktimni pulini topolmayapman. Siz bu kim bilan hazillashdingizmi? 1-aprel kuni bitta qiz bilan shunaqa hazillashdim bor-u. Keyinchi? Endi o'sha qizga uylanadigan bo'lib qoldim. Mana bu taklif qilamiz, to'yimizga o'tarsan. Endi ana bu yerdan test yo'g'ingni chiqqanlarchi, ana professor shunaqa dedi. Yo'q-ku. Ketib qoptika. Bu tezmi deyman? Tezmasmi? Yangindim malim.